gözlüğü mü erkek için misin? 15 etkili sana atın. Yok var yok yok. Gel gel bir unut ona. Assalamu alaikum, assalamu alaikum. Omadli kanalini omadli insonlar, do'stlar. Namangan norin moshna bozoridan sizlarga xudo xolisa, omadli kanalini obunachilariga omad so'ydan do'stlar. Namazlar, mashinada mazmun xudo xolisa video sumkasini taqdim etganmiz. Do'stlar, egalaridan video davomida ko'rib albatta bahosini berasizlar. Do'stlar, do'stlaringizga podsiya qilib bitta dan like bosasizlar, chunki do'stlar omad so'y bizga barchamizga nasib qilsin. Video roligimizni boshlang. Asıl joyiga damala, asıl joyini aytmasak bo'lmaydi do'stlar, umum qaranglar. Aka uzrayman lekin 2021-yil do'stlar, omad shu avtomobilimiz mana ko'rib turibsizlar, bay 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 bay. Bizga ham nasib qilsin qadrdonlar mana shunaqalardan. Albatta videoni ko'rishdan oldin bittadan like bosib kommentariy yozmasalaring bo'lmaydimi? Do'stlar, sizni lotereyangizga yutuq chiqmay qolishi mumkin. Vatandoshlar buni ko'ryapsizlar, qanday omadli insonlarni qo'lda turibdi. Bular duosini olish kerak, mashinasini olish kerak. Va bu 21 ekan-da bu. Do'stlar, tayyor darajada nomerlargacha qadab qo'yilgan. Buni holatlarini ko'ringlar. Bor reklamalaringda Botirxon akani oldiga borsam o'zim bir reklama qo'yaman. Do'stlar, avtomobilimiz balonlar endi o'sha savasi ko'p balonda. Lekin do'stlar, mashina 2021-yil mo'l holatlarini ko'ryapsizlarmi? Bay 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 bay, bu qancha yurgan o'zi? Va hali 2000 km yurgan holatda turibdi do'stlar, egalarini o'zida pardalari bilan polnisda go'zal holatda do'stlar, bizga ham nasib qilsin mashinalardan. Yo'qsin, yo'qsin. Ay jonivor. Shu shunisi yomon domalaki. Do'stlar, aka hali mashina gaz qo'yganini bilmayapsiz-da? Qoyil men ammo. Gap yo'q. Aka buni qachon yutib oldingiz o'zi? O'rtoqlar oktyabr oyida yutib oldi. Ana vatandoshlar, holatlarni ko'ryapsizlarmi? 2021 egalari do'stlar yutib olgan, nomerlarigacha qadalgan, tayyor holatda. Go'zal. Aka egasi mana bu tomonda ekan. Xo'sh. Aya buni bay-baydan boshqa narsaga ilojisi yo'q hozir aka. Elmardondan degan bitta nimangiz bor? Dog'unsin. Ha. Elmardon nega bu mashina siz bo'lib gap yo'q. Oy, Armardon aka. Gap yo'q, gap yo'q. Xo'p bo'la, Armardon aka buni ko'rmasiz o'meda. Aka rasa mana siz bo'lib mashina ekanda, holatlarini ko'ryapsizlar. Endi buni do'stlar qanday qilib yutib olish sirlarini kim biladi o'zi buni? Men qaydan bilay? A siz bilarsiz aka, ichmasa. Ha? Buni hozir narxlarini bilmayman, egasini hech kim bu qo'yib yormayapti hozir buni. Do'stlar, egasidan 700 deyapturlar, men eshitdim. Yo'q-a? 8700. Yaxshi. Yangi. Kimi? Ya, endi 2000 yuribdi bu. Hali gazni hidini hidlamayapti bu. Aka, mashinaning o'z narxini qancha so'rayapsiz buni? 1500. O'rtoqlar, 8500 dollar kami bor. Aka, mashinani faqat naqd pulga sotamizmi? Faqat naqd pulga. Batareya imkoniyatlarichi? Bo'lmaydi. Bank qilsachi? Unda ham bo'lmaydi. Faqat shitir naqd pul berish kerak. Xo'p bo'ladi. Aka, buni bermayotganingiz bo'lmaydi. Men baho qilishyapti. Xo'p bo'ladi. Faqat naqd pulga sotiladi. Telefon nomeringizni berib qo'ying. 99-lik 846 846 0404 raqamiga telefon qilib batafsil ma'lumotni olasizlar do'stlar. Bizga ham nasib qilsin mana shunaqalardan. Aka, mashinani endi bu yutib olish sirlarini bizga ham o'rgatasizmi aka? Omo, yutib olsam aka bitta osh mendan asaga cho'ntaydi. Tashir reklamadagi narsalar olib o'chish kerak. Aka, 6 oydan beri mashinani faqat makroni ham mashin jeski bo'lib ketdi. Yo'q, buni qancha yutib oldingiz? Bir yil davomida shuni. Bir yil davomida deydingiz aka, gap yo'q aka, yaxshi kunlaringizga xizmat qilaversin u, lekin go'zal bo'pti. To'g'risi niyat baland. Xudo xolisa biz ham yutib olsak, nomeringizni olib oldik mana. Aniq ochib berishim aka, xudo xolisa aniq qilib qo'y. Yutib olsak bo'ldi. Lekin Damas plus bo'lish kerak. Aka, mana egasi. Omadli inson. Yutib olardingizmi? Ha, yutib oldim. Nech pul deyapsiz? 8,5 ming deyapti aka. Gaz balonni qo'ydingiz? Yo'q, yo'q. O'rtoqlar, mana 8,5 ming dollar deyapti. Holatlarni ko'rdilaring, xudo xolisa tayyor holatda. Endi do'stlar, hali 2000 yurgan mashina mana. Ko'rib turibsizlar. Buni o'sh nima desa bo'ladi? Boshqa yangiliklarni hali akamizdan batafsil bila olmayapmiz, chunki egalaridan ruxsat ololmayapmiz do'stlar. Ruxsat olalayapmiz. Prosta ko'pchilik Armardon akaga yoqamikin mashina? O'shada, Temir Armardon aka, Armardonlar ko'p. Gap yo'q, Temir Armardon akamizga kelgan do'stlar. Talablarga binoan xudo xolasa. Aka, yoningizga aylanib kelaveraman men. Aka, bu nakilinkalarini, ha? Mash holatda yuradi, endi baribir yurasiz-da bu holatda. Buni yurganingizga aka reklamaga pul to'lanar ekanmi? Yo'q, yo'q. Pul to'lanmaydi aka. A, buni yana bitta plus tomoni bor deydi. A, shu o'zingizni viloyatingizga yaqin joyingizga deyapti. Mo'ykasi besplatni 6 oy deydi, shu rostmi? Yo'q, unaqa. Mo'ykaga ruxsatnomasi yo'q aka.
Xo'p, bu mashinani yutib oldik. Masalan, 1 so'm pulimiz yo'q. Shuni olib chiqib ketaveramizmi? Pulimiz bo'lish kerak ekan. Olib chiqib ketaverasiz, 6 oy davomida to'lanadi. Ha, o'rtoqlar 6 oy davomida ashi qolgan summasini to'lab boriladi, aka. Gap yo'q. Vatandoshlar, 8.5 ming dollar kam bor. Ekrandagi nomlarga telefon qilib, akamizdan batafsil ma'lumotni olasizlar. Omashovda omadli inson do'stlar ushbu damazimizni yutib oldi. Xudo xolasa bizga ham nasib qilsin. Do'stlarizga patlisa qilib yuborasizlar albatta. Moshinaga start to'qib qo'ygan aka. Endi har xil odam bor-da, buni yurgizishni biladigani bor, bilmaydigani bor-da. Misol uchun men o'ylaymanki, buni mana shu bitta bossam moshina yuraveradi deb o'ylayman-da. Yo'q, buni mana shu tormizni shuni ezib turib, xo'p, o'rtoqlar tormizni ezib turib, tormizni ezib turib, aha, bossangiz, bitta bosib qo'ysa bo'ldi. Yo, ana bo'lmasa. Yengil u, a? Yana o'chirishda. Xo'p, o'chirishda. Yana tormizni ezib, aha, ezasiz, o'chadi. Ana o'rtoqlar, ko'ryapsizlarmi? Yurgizishdan oldin tormozni bosdi, knopkani start stopdi mana. Bitta bosib qo'yasiz, u sirasi zabat bo'ladi. O'chirishda ham do'stlar, tormozni bosib, keyin mana shu start stop bitta bosasiz, keyin o'chaveradi. Yaxshi. O'zi mashina 2021 mi bu? 21 20 ga 21 mashina. Aha, 20 ga 21. 20 larda oxirgi oyida chiqqan. Aha. Mashina holati zo'r. Xo'p, yurgani 43 ming kilometr yurgan. Yaxshi. Xo'p, pul bular o'zinikimi mashina? Yo, bular Malibu pulklari o'rnatilgan. Yo, mana shu mashinaniki mana. Mana shu mashinaniki. O'rtoqlar, shu Damazniki ekan, mana Pioneer, xo'p, magnitofonlari bilan originaldan qo'yilgan va do'stlar, Edgar pult, mana do'stlar, pultlarni ham ko'ryapsizlar. Ikkita yo'q, bitta ham emas. Hech start stop qilingan. Lasetti barlari, signallarda chixol. Oho. Tevada do'stlar, afshifkalar. Gap yo'q. Aka, ish qilib bu mashina yoqib qolsa deylik, a? Kelsa mol kalonkalar yo'qolib qolmaydimi? Yo'q. Yo'q, yo'q. Sizda turadi. Aha. O'rtoqlar. Pamir patologdan bo'lgan. Ha, patologni qilingan deng. Patologni ham 500 mingga qilingan patolog. Mana o'rtoqlar, aka, mana shu kalonkalar Kenworth original, a, bu. O'rtoqlar, Kenworth kalonkalar bilan 100 dollar turadi. I barlari bor, seflari bilan. Undan tashqari do'stlar, Pioneer magnitofon, mashina start stop qilingan, yurgizishni qanday holatda bo'lishini tushuntirdik, xudo xolasa. Putlari ham o'z o'rnida turibdi. Endi do'stlar, mashinada poli ko'pri albatta o'z o'rnida. Buni o'zi gazi bormi? Gazi bor. Ha, gazlari bor. Gazi bor, ha. 1 so'm rasxat qilmaydi o'g'il. Gap yo'q, o'rtoqlar, 1 so'm rasxati yo'q ekan mana mashinani. I 4 ta euro diskalarda. Hoppa do'stlar, euro disko charmxo yumshoq balonda holatlari ham o'rtoq holatda turibdi. Yaxshi. Bunday olib qaraganda do'stlar, mashina mana. Ko'ringlar-da, holatlar vafshi ideal holatda. Tiniq, mana shu minidan qilib qo'yilibdi. Ya. O'o, mana do'stlar, gaz reduktorlarimiz bu tomonda. Birinchi paketlikni qilinganmi bu yoki uchinchi paketlikni qilingan? Benzinga. Ye. A qanday hozir bitta knopkani shunday o'zgartirsa o'tib ketaveradimi? Mana shu yerda knopkasi bor. A bu benzin knopkasi. Benzin ham yuraveradi. Benzin ham, gaz ham yuraveradi. Gap yo'q. A uni haliginaqa nima qilish shart emasmi? Yog'ni kegizdirish, unaqa bunaqa bo'lmaydi. Shunday bitta yurib ketayotgan joydan shunday bitta knopkani o'zgartirsa ketdi. Ana do'stlar, maladis qo'yilman, lekin do'stlar, shuni bitta alishtirib qo'ysiz, bitaveradi deyapti. Gazlari ham bor, yana 100 litr gaz o'rnagan, yaxshi. Benzini ham bor. Benzini ham bor. O'rtoqlar, endi mana mana shu mashinani bir ko'ringlar, chi holatlarini imkon qadar taqdim etaveraman. Hop, 2021-yil, gazlari bor, stoflar do'stlar, original holatda. Hali aka, orqa sidingdan qo'yilmaganmi bunga? Yo'q. O'rtoqlar, hali orqa sidingdan qo'yilmagan, lekin polilar joyida mana. O'sh, barlarni ko'rishlari mumkin, tomlarini holatlari o'rtoqlar. Mashina 2021-yil polnisda kojani afshifka bo'lgan. Undan tashqari, 65 ta do'stlar, mana aytilgandek temir metallari ham joyida turibdi. Agar mashinani faqat naqd pulga sotamizmi yo variant barter bank? Naqdga sotamiz. Faqat naqd pulga. O'zi narxini qancha so'rayapsiz buni? 8300 dollar so'rayapsiz. Hozirdan kelishtirib beraman. O'rtoqlar, 8300 dollar kami bor. 2020 ga 21 polnisda do'stlar, o'ziga yarasha navrotlari bilan bitta do'stlar, o'p, yengil nima san bo'ladi, tonirovka qopdi xolos, to'g'risi yoki bo'lmasa bitta parda bo'ldi. Bag'i do'stlar, ketaveradi. 43 ming kilometr yurgan, mana pultlarning holatlari, kalonka hamma yo'q do'stlar, ideal holatda. I naqd pulga sotiladi deyapti. Dokumentlari ham bexijolat aka. Dokumentlari xudo xolasa. Do'stlar, generalnikdan imkoniyatlari bor, ish yetta bitadi xudo xolasa. Faqat naqd pul bo'lsa bo'ldi. Naqd pul bo'lsa bo'ldi. Aka, bermaganingiz bo'lgan do'stlar bo'lmasa. Nima, bozor qilib turishdi. Aka, mana shu bitta sanayman deganlarga bir 77-78 atrofida. 8 atrofida. 8 atrofida. Xo'p, telefon nomeringizni berib yuboring aka. Abon beran nomerimni. 94lik. 94lik. 174. 174.
44-47 do'stlar. Akalar, o'zbek aka yechimasi 10 gacha telefon qilsin jon aka. Yo'q, hali yo'q, endi ichiga sog'onimni to'qmasa bo'ldi. Gapi o'rtoqlar. Yo'y, gapi o'rtoqlar, albatta to'g'ri tushunasizlar. Ichiga sog'onimda telefon qilmasa bo'ldi deyapti. Yechimasi O'zbekiston vaqti bilan 10 gacha telefon qilinglar, iltimos qadrdonlar. 8300 dollar kam bor. Endi do'stlar bitta tomoni ham bor. Bu 20 ga 21 ekan, o'sha 20 ning oxiri 300 ming so'm, 500 ming so'm, 50 dollar atrofida do'stlar chiqim qiladigan bo'lsangiz, tex pasportdan shuni nomingizga o'tkazadigan bo'lsangiz, 21 bo'lib qoladi. Shunda do'stlar mashina hech qanaqa 20 ga 21 emas, 21 da o'zi deb aytsiz bo'lavera. Ekrandagi nomlarga telefon qilib, batafsil ma'lumotni olaverasizlar. Hop, i do'stlaringizga ham podsiya qilib qo'yasizlar.